kimyoviy bog'lanish 50 test vodorod molekulasining bog' uzunligi nol nanometr xlor molekulasining bog' uzunligi nol nanometr ushbu ma'lumotlardan foydalanib vodorod xloridning bog' uzunligini hisoblang vodorod molekulasining bog' uzunligi ikkita vodorodning kovalent radiuslari yig'indisiga teng bo'ladi vodorodni demak kovalent radiusi bu ikkita atom qoplangandan keyin mana bu qoplanishgacha mm -hmm. bo'lgan joy kovalent radius hisoblanadi ikkita vodorod uchun demak bog' uzunligi ikkita vodorodni kovalent radusi yig'indisiga teng bo'ladi mana bu yerda vodorodni kovalent radiusi qoplanishgacha bo'lgan masofa va ikkinchisini ham xuddi shunaqa ikkalasini yig'indisi umumiy bog' uzunligiga teng bo'ladi o'sha berilgan 0.1 nanometr ekan demak har bitta vodorodni kovalent radiusi 0.05 dan bo'lgan 0.05 dan. Vodorodning o'zini haqiqiy radiusi bundan katta bo'ladi chunki qoplanish hisobiga ozgina qisqaradi kovalent radius demak kovalent radius 0.05 va xlorda ham xuddi shunaqa demak xlor ozgina kattaroq va qoplangandan keyin ikkita xlor atomini kovalent radius yig'indisiga xlorni bog' teng bo'lgan demak xlorni bog' 0.16 bo'ladigan bo'lsa bu buni 2 ga bo'lsam 0.08 bitta xlor 0,08 nol butun ikkinchi xlor bu kovalent radiusli xlor atomlarini kovalent radiusi endi vodorod va xlorni qo'shadigan bo'lsam vodorod va xlorni qo'shadigan bo'lsam ikkalasini kovalent radiusini yig'indisini qo'shib qo'yishim kerak demak 0,08 mana bu yerda kovalent radius xlor va vodorod 0,05 kovalent radius ikkalasini yig'indisi 0,13 nanometr bo'ladi demak mana bu masofa 0.13 nanometr chiqadi bog' uzunligi ham 0.13 ga teng bo'ladi C variant